Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, do'stlar. Mana shunday mollar bilan shug'ullanadigan sotuvchi akalarimiz diqqatiga chiroyli kontent bu video sizlar uchun. Mana shu ko'rib turgan mollaringiz, mana shu yog'i, mana shunaqasiga ketadi. Mana ko'rsataman. Bu, bular. Mana shu mollarimiz sotiladi. Oladigan odamlar bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa chiqasizlar, puli kelishiladi molni ustida. Chunki har bittasini biz hozir mana bu buncha, bu buncha, bu buncha narxi kami bor deya olmaymiz. Kelasiz 100 ta ho'kiz olaman desangiz ham topib beriladi. Semizidan, o'rtachasidan, kattasidan, parodasidan farqi yo'q. Mana shu yerda hozir sotiladigan 50 tacha bor. Yana dalshi ishlayman desangiz, Ahmad akamizning nomerlarini pastga qoldiryapmiz. Dalshi mana shunday vodiydan bo'lasizmi, Xorazmdanmi, qizig'i yo'q. Narxini kelishib ishlayman desangiz, mana akamizning nomerlari. Mana shu mollarni hammasi shikalat bu qala. Ko'ryapsizmi? Mana shvetchalar nima deyapti? Zo'r kilo beraman deb turibdi mana shvetlar. Mana bunisi ham. Xullas nari yoqda semizlari bor yana. Narigi tomonda yana 100 ta bor. Bunisini olaverasiz, xudo xolasa orqasi yetib keladi. Faqat halol ishlaydigan odam bo'lsa, puli naqd ustida sanaladi. Kelishilgan holatda mollar sotiladi. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Boysun tumani. Qo'shimcha ma'lumotga telefon nomerlar qoldirdik. Bemol aloqa chiqib gaplashib olaverasizlar. Mana shu ko'rib turgan mollaringiz. Mana bu yoqda kichikroq bor, ularni ham ko'rsataman. Agar sizga choyxonalar, ustaloylar bo'lsa, 200 ta, 220 taligi kerak desangiz, mana bulardan ham bor. Hammasi yem yegan, unaqa kepak bilan yoki boshqa narsa bilan, silos bilan emas. Yem yeb turgan mollar. Xohlasangiz so'yib olishgan bo'lsam, farqi yo'q, oyoqda bo'lsam, oyoqda. Kelishinglar. Mol egasi bilan bemalol kelishib, gaplashib olaverasizlar. Mana yetgan yemlarni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Yemlari kunjara, makka uni, xullas kepak, shulxa, mana shu yemlar berilyapti. Bemalol, bexijolat telefon qilaverasizlar. Izi ko'p. Mana bu tomon ko'rasizmi, bu yog'i tayyor bo'laveradi. Hozircha 40-50 tacha bor sotiladigan tayyor. Narigi ferm ko'p ama 100 ta bor, ha? Bo'ldi. 100 ta bo'lsa Ahmad akamizga aloqa chiqaverasizlar. Vodiydan kelaman deganlarga ham taxlab beraveramiz. Bo'ldi, tayyor. Xorazmdan bo'lsa ham kelaverasizlar. Xorazmlik obunachilarim telefon qilishdi, Umidjon, optim sotadigan joylardan ko'rsating deganlarga mana kelaversin. İki moşuna, iki moşuna bölse hem takla birli adı. Hüks köp. Oz nargi fermanı hem köşt ama. Bu mollar kiloga yakışık geladı. Sababı bunlar da joy salkın. Boysun tumanı yozdayan, kıştayan bir mol verdi. Yıl öne koy mol bakladı. Biz yokşap, muzrabot yokşap, joyumuz isik yozda bak bömediğimiz o. Bunlar da manşı yozdayan bakladı. Şu mollar kiloga yakışık geladı bunlar. Yemlerini hem normal bir şey adı. O zaman bu firmanı hem köstemem. Bir oda hem satıladiyenleri bu. Tayyorları bu. Oh. Atmosferi anı kalan kandı. Bana. Hulas 200 taça mol bokul yaptı. İki de firmamızda. 100 ta 100 ta tayyor bölad her doyum. Bana bir oda hem tayyorları bu. Ko'ryapsizmi, mana shular hammasi sotiladi. Mana ular ham tayyor, pachka bo'lib turibdi. Xullas, mana shu mollar sotiladi. Aloqa chiqasizlar, ishlayman deganlarga mana sizlarga sherik va faqat naqd pulga. Ustida pul sanaladi, mol olib ketiladi. O'shaning hisob kitobini olib kelaverasizlar. Boysun tumaniga o'zlaringiz yana telefon qilib gaplashib olasizlar. Biz prosta yoritib beruvchi inson. Qolganini oluvchi va sotuvchi o'rtasida hal bo'ladi. Rahmat barchaga. Video ma'qul kelgan bo'lsa, like'ni bosib qo'yasiz va do'stlaringizga ulashib qo'yishingizdan chiqmasin. Sog' bo'linglar. Bu Amjon.